Marjon kelin, kirlarimni yuvdingizmi? Mani ismim Maftuna-ku. E, akam oladigan qizlar bo'lardi Marjona degan. Eslavoribman. Pok yursang pokli uchraydi deyishardi. Akam shuncha yurib, sizdek pokizaga uchradilar. Akangiz qasam ichgandilar-ku. Akam ham aytadur, ham qaytadur. Akam, akamjon. Hammasini uy manzillari bilan aytasiz. 96 varot to'lmagan bo'lsa, olib chiqing, yozamiz. Поехали. Man to'g'risi vijdonim qiynalyapti, joni jigarim akam. 2 hafta sizniki bo'ladi. Madi, 97-yil, massajistga. Lobar degan qizni guldek hayotini akam barbod qilganlar. Nima? E, bu gapiraveradi, jim, jim. Hali bilmaydilarmi akam fotihalari qaytganini? O'tgan ishga salovat, uydan ketadi halovat. Kelin, o'zingizni bosing. O'char, kelasing iflos. So'yaman. Hozir 5 minutda kelarkanlar. O'ldiraman, iflos. Aka yemoqni qusmog'i bor, o'ylab qadam bosish kerak edi. Akam!